Endi bitta bu eshitganlarim bo'lsa, endi ko'rganimdan aytaman, shu bilan suhbatga yakun yasaymiz. Bir ehsonda o'tirimiz, xonadonda katta zal bir 60 kishi qarib 60 kishi mehmonlar bor. Uzun stol qilgan. Shu suhbat qilib bering dedi. Keyin suhbat qildim. U payt endi bir 20 yilcha bo'lib qoldi. Hozir shunga ham u paytda qilichimiz yalang'och ekanmi? Bir g'ayrat, shijoat bor ekanmi? Bir suhbat qildim. Shu suhbat qilib bo'lganimdan keyin o'sha davrada o'tirgan bir naryoqda 3 tami 4 ta naryoqda o'tirgan bir qariya menga tashab qoldi. Domla dedi. Alabay dedim. Menga sizga bir savolim bor dedi. Xo'p bo'ladi. Bir ustozlarda ko'rganim, eshitganim bo'lsa javob qilaman, kitoblarda ko'rganim bo'lsa javob qilaman. Agar bilmaydigan joyim bo'lsa uzr so'rayman dedi. Mayli, men dedim, xo'p dedi. Keyin siz aytingchi menga dedi. Meni yoshim 72 da. Men qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak dedi. Atrofdagilar deyarli hammasi astag'firulloh dedi. Astag'firulloh dedi. Men o'zimga muzlab qoldim-da. Chunki 72 yoshman deb turibdi-da, og'zidan chiqayotgan gapi qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak dedi. Menga shuni tushuntirib bering dedi. Men aytdim, siz o'ylagan domla emasman men dedim. Indamay yutib ketadigan domla emasman dedim. Men javobingizni olasiz hozir, yetarlidan oshiqchasini olasiz dedim. Men sizni 72 yoshligingizni endi bildim, o'zingiz aytdingiz. Kim bilan yotib, kim bilan turgansiz, nima yeb, nima ichgansiz, bu menga qorong'u dedim. Lekin bitta gunohingizni bilaman dedim. Bitta gunohingizni bilaman. Shuni aytaymi dedim, ayting. Ayting deb asabiylashib, iloji bo'lsa kelib yoqamni olib ursada bir alamini olsada menga. Sizga savolim 72 yosh bo'lib osmondan tushdingizmi yoki sizni ham ona tug'dimi dedim. Ona tuqqan meni dedi. Ha yashang dedim. Onangiz tuqqan. Siz onangizni ko'ksidan mazza qilib sutlarini emib qorningizni to'yg'izgansiz. O'sha emgan sutingizni bir 2 soatdan keyinmi, 4 soatdan keyinmi orqangizdan shaltaq qilib, axlat qilib chiqargansiz dedim. Sizni gunohingiz shundan iboratki, qulog'ingizga isirg'a qilib taqib oling dedim. Onangizlarni non yeydigan qo'llarini o'sha axlatga urishga majbur qilgansiz dedim. Majbur tozalagan. Shu bolam katta bo'lsa meni xizmatimni qiladi. Agar dunyodan o'tib ketsam, onamlarni Xudo rahmat qilsin deb duo qiladi, namoz o'qiydi deb sizni o'sha xizmatni qarib 2,5 yil qilgan. Yana qaysi gunohingizni aytib beray sizga dedim. Bormi? Yani birortasini aytib beraymi? Dedim, boshini mashundoq egdi. Mashundoq bo'lib qoldi. Turib ketgunimizcha na bir narsa edi, na bir narsa ichdi-da. Mashundoq qotib o'tirdi. Men aytdim, keyin bu yoqdagi odamlarga qaradim. Qani qaysi biringlar dedim. 10 kunlik, 1 oylik sizlar to'xtang onajon, qo'lingizni urmang. Men o'zim hojat qilib kelaman deganingiz bormi dedim. Dunyoda bir payg'ambar, bir avliyo, bir qori, bir bormi? Bir podshoh, bir vazir, bir boyvachcha bormi dedim. Qo'lini urdirmagan onani. Xudo aytadiki, kibr qilsang, kimga qilsang qilaver deydi. Lekin menga qilmagin deydi. Makr qilsang kimga qilaver, lekin menga qilmagin deydi. Men seni makringni o'zingni boshingga qalpoq qilib qo'yaman, o'zi o'shamdan o'lib ketasan deydi. 7 oylardan keyin unda masjid ishlardim, Qur'on o'qib o'tirsam, soat 11lar bir yigit kirib kelyapti. Gavdali shu Muhammad Aliday bor. Qo'lida mali braslet, mohlarda trus va kalitni o'ynatib kirib kelyapti, bir allambalo jipda. Keyin keldi, kim bu yerda qor aka dedi. Men aytdim, imomni so'rayapsizmi dedim. Ha, imomni so'rayapman. Hozircha men dedim. Nima gap, nima xizmat dedim. Dadamlarni mazalari bo'lmayotdi, bir Yosin o'qib qo'ysazmi dedim deydi. Men aytdim, men hech bir dam solganlarimni tuzalib ketganini esla olmayman dedim. Shunda normalniy odamlarga boring, o'sha olib boring, dam soldiring dedim. Ulgurmasligimiz mumkin dedi. Og'irmi dedim, ha dedi.
Peshingacha ulguramizmi dedim. Men qayerda dedim, palon joyda. Bo'lmasa ketdik peshingacha borib. Borib bir uch etaj uy, yevro remont, hammasi chiroyli. Xo'liga kirdik. Bundoq ichkari kirsak, hojatxonani anqib turibdi, hidi sasib turibdi. Endi bu yerga bolalar o'tirgan bo'lsa, navaralar hali qaramadimi, otasi bilan ovora bo'lib deb, endi unga parvo bo'ldim. Ichkari kirdik, yana ichkariga bitta xonaga kiruvdik. Hidga chidab bo'lmaydi, hatto to'nim bilan mashinloq qilishgacha bordim. Dimoq mashinloq. Shunda ham chidab bo'lmayapti. Hech kim yo'q. Mashitni stol dedim, mana o'tiribman. O'tirdim. Auzubillahi minashshaytonirrojim. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin deb sura Fotihani birinchi oyatini o'qib, shundoq qani kimga dam solyapman ekan deb bundoq qarasam, 7 oy oldin qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak degan odam yotibdi. Ko'zim bilan ko'rganim. Axlatiga qorishib, hamma yog'iga chapalagan, yuzi ko'zi hamma yog'iga chapalab, shunaqa jala bo'ron qilib so'kishni boshladi. O'g'illarni so'kyapti, qizlarni, keyin meni ham o'tdi, seni ham onangni palon tugun deb. Men shu o'tiribman, alhamduni qidiryapman, ar-rohmanir-rohim yo'q. Go'yoki Fotihani bilmayman, esdan chiqarganman. Xayolimda yo'q, umuman kelmayapti. U so'kayotibdi, men yig'layapman, alhamduni qidiryapman, ar-rohmanir-rohimni qidiryapman-da. Bir amallab keltirdi Xudo, tilimga bir Yosinni 2 mubinni o'qidimmi, yarim so'kishi og'zidan chiqdi, yarimi ichida qoldi, gup etib bo'lib yordi. Kama ta'ishuna tamutuna kama tamutuna tuhsharuna. Payg'ambar vasallam qandoq yashasang shundoq o'lasan degan. Qandoq o'lsang shundoq tirilasan degan. Ko'chalarda, choyxonalarda ichib o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Eshitmayapsizmi? Yo'llarda avariya bo'lib ichib o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Bir-birlarini pichoqlab o'layotganlarni ko'rmayapsizmi? Hammasini oqibati mana shu. O'limi ham shundoq bo'ladi, qayta qabri ham shundoq bo'ladi, qayta tirilganda ham shundoq bo'ladi. Xudoy taoloni qarangki, qarang, hikmatini qarang. Bosh domina ko'p-ku. Shaharda domina ko'p. Masjidga borsa 2-3 ta noiblari bilan chiqadi. Nimaga menga keltirdi shuncha joydan? O'sha odamni o'g'lini nimaga menga keltirdi? Nimaga meni olib bordi? Mana ko'rgin. Kibr egasini, menga kibr qilgan, meni ibodatimga kibr qilgan bandamni o'z ko'zing bilan ko'rgin. Kelajakda senga shu ibrat bo'lsin, shu hayotingda ibrat bo'lib gapirasan, odamlarga yetkazasan. Qolgan odamlar ham umrini o'tkazayotganlar, men qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak degan badbaxtlarga